Qoraqalpog'iston Respublikasida favqulodda holat e'lon qilindi. Favqulodda holat davrida soat 21:00 dan 7:00 gacha komendantlik soati amal qiladi. Prezident farmoni bilan fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, ularning huquq va erkinliklarini himoya qilish, qonuniylik va huquq tartibotini tiklash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida 3-iyuldan 2-avgustga qadar favqulodda holat joriy etildi. Milliy gvardiya qo'mondoni Rustam Jo'rayev Qoraqalpog'iston komendanti etib tayinlandi. Bir oylik favqulodda holat davrida Qoraqalpog'iston Respublikasiga kirish va undan chiqish cheklanadi. Barcha ommaviy tadbirlar taqiqlanadi. Fuqarolar hayoti va sog'lig'i uchun aniq tahdid huquqni muhofaza qilish organlari xodimlariga hujum qilish, ularning qurol va texnikasini egallab olish holatlarini inobatga olib, hamda favqulodda holat to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunning 23 moddasiga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining kuchlari va vositalari qo'shimcha ravishda jalb qilinadi. Vazirlik kuchlari vazifalari aniq belgilab berilmoqda.